Assalomu alaykum, mana yurtdoshlar. Maydagina hovlimiz sotilyapti. 2 sotixlik. Mana kirish darvozasi. Darvozasining yonida mana hojatxonasi. Dushovoyi. Mana общий двор, ikki xonali. Remontdan chiqqan, kuxня, ichma-ichlik uy. Do'kon qilsa ham bo'ladi. Do'kon qilsa ham bo'ladi. Remonti. Mana bu yerda yo'l ustida eshigi bor. Xohlasa bir ofischa qilsa bo'ladi. Hozir manzilini aytib o'taman. Termiz shahar, Sumda, Orientir Afg'on domi yonida. Военный госпиталь to'g'risida. Havola. Narxini aytaman oxiriga. Narxi 280 million deb baholandi. Murojaat uchun telefon raqamlarimiz 99 744 04 51 91 733 81 81.